Mana 2025-yilda hit modeli. $100 sotilyapti ham, ishonasizlarmi? Note 50 Pro. Telefonni dizayni Samsung Ultralar bilan bir xil ko'rinishda, lekin mana shunaqa chiroyli bo'lsa chiroyliki, umuman undan qolishmaydi. Telefonni bu dizayniga odamlar $250-300 berishga rozi, lekin bu telefonning narxi anchagina arzon. Videoni oxirida aytib o'taman. Komplektidan chexoli, shishasi, kabel, golovka, undan tashqari Bluetoothli naushniklarigacha ham o'zida chiqar ekan. Qoyil mislar. 4 xil rangda ishlab chiqarilgan seri mana shunaqa chiroyli siyoh rang, qora va yashil ranglarda ishlab chiqarilgan. Xotirasi 8 ga 128 talik bo'ladi. Smartfonning kamerasi to'g'risida ortiqcha umuman gapirmayman. Mana, o'zingiz baho bersangiz bo'ladi. Batareykasi 5000 mAh. Undan tashqari NFC ni ham qo'llab-quvvatlaydi. Smartfon 608 dyuymda ishlab chiqarilgan. Mana bunaqa jenskiy svetlarni olsanglar ham, podarkaga bersanglar ham bittada ko'rganda odamga yoqadi. O'zi ham ko'rinishi anchagina bogatli hisoblanadi bu model. 608 qo'lga ham ancha udobli hisoblanadi. Endi bu model uchun $250 to'lashingiz shart emas. Telefonning narxini $120 qilib qo'ydik. Buyurtma berishga shoshiling, soni chegaralangan.